Mahsulot nima deb qiziqadigan bo'lsangiz, endi sizlar bilan Ersa kompaniyasini eng zo'r brend va mahsulotlari bilan tanishtiramiz. Qo'limdagi mana bu mahsulot Грибы Риш. Bilasizlarmi nimaga? Aynan сахар i bor, allergiyasi bor insonlarga экопродукт Ersakni mahsulotlarini bemalol tavsiya qilaman. Сахар ni 100% yo'qotadi. Allergiyani to'xtatadi. Mana bu mahsulotimiz esa, agar siz peshob qilishga qiynalayotgan bo'lsangiz, почка ngizda tosh bo'lsa yoki oyog'ingiz ishib sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, aynan mana shu moringa mahsulotini tavsiya qilaman. Почка sida muammosi bo'lgan insonlar foydalanishi mumkin. Bular tabiiy, o'rtoqlar, bular kalsiy, magniy веществ, hamma narsa ichida bor. Eng zo'r tomoni bilasizlarmi nima? Sizlarni organizminglarni 15 yoshga yoshartirib qo'yadi. Ha, aytgancha, bu mahsulotimizni narxi atigi 470 ming, ichida 60 ta kapsula. Bunisi esa 60 ta kapsula 260 ming. Aynan bizda скидка lar tez-tez o'tkaziladi. 20% chegirmada Ersak mahsulotlarini xarid qiling.